Assalomu alaykum, boshliq, necha so'm bo'ldi? 3,5 million. Bittasi 3,5 million so'm. Boshliq, necha so'm bo'ldi? Assalomu alaykum. 3 million 800. Mana yurtdoshlar, xudo xohlasa. Qurbonlik olindi. Qabul bo'lsin. Assalomu alaykum, do'stim, necha so'm ekan? Yana bola. 2 millioncha? 2 millionning o'zingni. Bolasi necha oylik ekan bu qo'zi? 2,5 oy. Nechanchi bola? Birinchi bola. Çana gir sakın. Gir gir gir. Odam bendeli o'tib turibdi deydi. Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar, qadrli obunachilar. Bugungi videomiz Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumani To'rtko'l mol bozoridagi qo'y narxlaridan bo'ladi. Qo'ldan kelgancha narx navolarni bilib berishga harakat etamiz. Kanalimizga yangi bo'lsanglar, obuna bo'lib, ajoyib bundan bir layklarni bosib, qo'llab-quvvatlab turishingizni so'rab qoladi. Bugun 1-iyun, Xudo xohlasa, To'rtko'l mol bozoridagi qo'ylarning baholarini tanishtirib chiqishga harakat etamiz. Videomizni boshladik. Hammaga yaxshi kayfiyat. Assalomu alaykum. Boshliq, yaxshimisiz? Bir yere gel, ben nereden vereyim yok ama önceden vereyim. Necha so'm aytdingiz, ag'a? Islom 30'dan ötsen alayım. Necha so'm aytdingiz? Her türlü 12, 13, 15, 20 her türlü. 12, 15, 20 lar ham aytilib turibdi yana yurtdoshlar, xudo xohlasa. Bozor necha so'rab turibdi, Islom? Bozor necha araliq so'rab turibdi? Her türlü. 13 sen Yana yurtdoshlar. Yo'q, siz tushirib turganim yo'q. Yurtdoshlar, xudo xohlasa. Ana 13 sen. Assalomu alaykum, do'stim, necha so'm aytdinglar? 5 million? Bu 2 million, ha? Ana bola adini sotib turibsiz ham. Ha, ko'chkarmi ikkisi? Yurtdoshlar. Xudo xohlasa. Buni necha so'radi bozor? 4? 4 million. Berginni? Berginni 5 so'raldi yurtdoshlar. Yaxshi, sog' bo'ling. Assalomu alaykum, boshliq. Necha so'm ekan bular? 22 dan aytib turibdi yurtdoshlar, xudo xohlasa. Bozor necha chiqdi? Ha, bozor hali so'ramadim. 3 oylik ekan bu. 3 oylik hali. Yaxshi, rahmat, sog' bo'ling. Assalomu alaykum, boshliq. Necha so'm aytdingiz ekan? 5 million. Yana bolami bu? Nechanchi bolasi ekan, ag'a? 2. Ikkinchi bolasi. Yana. Salom. Salom dey, obunachilar. Yaxshi, rahmat, sog' bo'ling. Assalomu alaykum, do'stim. Necha so'm aytildi ko'char? 2? 3,5? 3,5 million aytildi endi yurtdoshlar, xudo xohlasa. Necha yoshida ekan bu? Yoshini bilmaysan, ha? Yaxshi, rahmat. Do'stim, necha so'm aytildi? 4 milliondan. 2,5 bering. Boshliq, necha so'radi siz, assalomu alaykum? 2,5. 2,5dan so'rab turibsiz. Mana vohima olib turib 2 400 000 so'm olib qo'yib ushlab ko'r buni chiqadi. Mana egasi turibdi qopda. Kelishib berasanmi 2,5? Assalomu alaykum, boshliq, necha so'm ekan? Bu neydi? Bu neydi? 34 ta olindi. Ha? Cebede ekan. Yaxshi, rahmat, sog' bo'ling. Boshliq, necha so'm aytdingiz? Assalomu alaykum. Ha. 1,5 million. Necha oylik ekan bular? Necha oylik ekan? 3 aylık. 3 oylik, ha? Yurtdoshlar. Yaxshi, rahmat, ag'a, sog' bo'ling. Assalomu alaykum, boshliq, nechadan aytildi? Qaysi novi? Ko'chkarlarni necha so'm aytildi? Qo'zilar 1,5. Qaytib Bir yarimdan, ha? Xudo xohlasa. Getchilar necha so'm aytdingiz? Getchilar 1,5 milliondan. Berkatda qo'chqorasi necha so'm aytdingiz? Bergan 3 million so'm. Mashinadagilar ne? 1,5. 11,5 milliondan, ha? Yaxshi, rahmat, sog' bo'ling. Erkek. Do'stim, necha so'm aytildi aka, sog' bo'ling. 4 milliondan, ha? Yurtdoshlar, Qaysi kanal? Soq ustalar, ag'a. Ha? Soq ustalar. Joyliq ekan bular, do'st. Bu ham tushirib beraver, tushirib beraver. Hop, bo'ldi, bo'ldi. Mana yurtdoshlar, xudo xohlasa. Necha so'm? To'rtdan, uchdan. Yo'q, uchdan so'rallang bozor, xudo xohlasa. Yurtdoshlar. Yaxshi, rahmat, sog' bo'ling. Yo'q, oldim ha. Assalomu alaykum do'stim, necha so'm aytildi kechiga? 2 million, ay. Bo'g'ozning yurtdoshlar. Bozor necha so'radi? Bozor necha chiqdi? Bahasi. Nechaga so'raldi? 1,5, 1,5. 1,5 so'raldi. Yaxshi, rahmat, sog' bo'ling. Mushuklarni ham tushirib bir. Qaysi? Egasi bilan tushirsin. Boshliq necha so'm aytdi assalomu alaykum. 3 million aytdim. Egasini ham 3 million. Beriga yana. 2,5. Beriga 2,5. Beraman. Nechaga so'raldilar? 2 so'rab turib beraman. 2ga so'rab turib berdilar. Yurtdoshlar, og'amiz o'zi xizmatda. Elimizga Rossiyadagilar sog' bo'lsin. Xudo xohlasa bulari necha so'raldilar kichkina? 2dan so'radilar. Buni 2dan so'raldilar. Necha bo'lsa beramiz shuni. Ozgina did bor, to'g'rimi? Xudo xohlasa. Qarali. Ozgina did bor. Qisir qo'yna qil, qisir. Va beriga qisir bor. Yaxshi, rahmat, sog' bo'ling. Assalomu alaykum, boshliq, necha so'm aytdi do'st aka? 2 million aytdim. 2 million aytib turibsiz, to'g'rimi? Necha oylik ekan bular? 3, 3,5 oylik. 3, 3,5 oylik, ha? Bozor necha so'rab turibdi endi, ha? 19, 18. 18, 19 so'rab turibdilar, to'g'rimi? Yaxshi, rahmat, sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Necha so'm aytildi aka? 6 million aytildi, qo'chqor. Necha yoshda ekan bu ag'a? 2,5 yosh. 2,5 yoshda. Bergi endi. Bari 3 yosh. Bergi 3 yosh. Baba. Bahasi necha so'm aytildi? Bahasi 5'e yakın 5 oldu. 5. 5'e so'rab turibdilar. Yurtdosh. O'zingiz aytib turgan baho necha so'm? Baham 6 so'm aytdi. Bergi 6 so'm aytib turibsiz. Tamam. Yaxshi, sog' bo'ling. Rahmat. Boshliq, assalomu alaykum. Necha so'm aytdingiz? Ha, milliy qo'chqorlar bor, to'g'rimi? Aha. Qo'chqorlar telefon nomeri ayting. 99 959 60 05. 60 05. Yurtdoshlar, xudo xohlasa shuning qo'ylar keraksa qo'chqorlar murojaat etaverasiz.